Güzel bir ayol pulni deb har ishga qo'l uradi. Hattoki o'z singlisini o'limiga sabab bo'ladi. Filmga qiziqayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va like bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Kinolar olami kanali. Yaxshilab joylashib oling. Biz esa boshladik. Bu ayol Stephanie Smothers, beva ayol internetda pazandachilik bo'yicha video blog olib boradi va shu orqali pul ishlaydi. Bundan tashqari 5 gün oldin yo'qolib qolgan yaqin dugonasi haqida gapiradi. Obunachilari bizanikiga o'xshab ko'payib borar ekan, dugonasi bilan qanday qilib tanishganini gapirishga qaror qiladi. Bir necha hafta oldin Stephanie o'g'lini bog'chaga olib kelib, boshqa bolachalarning ota-onalari uchun bayram tashkil qilishni aytadi. Oradan 1-2 kun o'tgach, o'g'lini bog'chadan olib ketar ekan, mashinadan ketib olgan ishbilarmon Emily Nelson ismli ayol tushadi va o'g'lini olib ketishga keladi. Bolasi Stephanie'ni bolasi bilan do'st bo'lganligi uchun ozgincha o'ynashini aytib, ketishga injiqlik qiladi va shuning oqibatidan bu ikki xonim bir-birlari bilan tanishishadi. Emily Stephanie'ni ichkilikka uyiga taklif qiladi. U ham rozi bo'lib uni uyiga keladi. Emily taniqli moda dizaynerida ishlaydi va hashamatli uyda yashaydi. Это так реалистично. Да. Emily bolasi gapiga quloq solmasligi, eri Shonni omadsizligi va uy kreditga olinib moliyaviy ahvoli yomonligidan xafa bo'lmoqda. Ular martini ichishar ekan, Stephanie eri va o'gay akasi avtohalokatga uchrab vafot etishgani haqida gapirib beradi. Ular dugona bo'lishgach, ishbilarmon Emily Stephanie'ga telefon qilib, bolasi Nikki'ga qarab turishini so'rab, parkda uchrashishadi. U ozgincha rahbariyatda muammolar paydo bo'lganini aytadi. Stephanie chiroyli ayol ekanligini aytib, rasmga olganda dugonasi rasmni o'chirib tashlashini so'rab, ozgincha jahl qiladi. Keyingi uchrashuvda Emily dugonasiga martini ichimligini tayyorlab ichishni o'rgatmoqda. Ularni ozgincha kayf oshib qolgach, Emily eriga xiyonat qilib, 3 kishi bilan birga bir kechada bo'lganini gapiradi. So'ngra Stephanie ham yashirin sirlarini aytishga qaror qiladi. Otasini dafn marosimida ularni uyiga bir bola kelgan ekan va uyda hech kim qolmaganda o'sha bola bilan aloqada bo'lgan. Keyinroq ma'lum bo'libdiki, u bola o'gay akasi bo'lgan ekan. Quloq solib o'tirgan dugonasi hazillashib, oradan bir necha kun o'tgach, dugonasi tomonidan Stephanie'ga qo'ng'iroq bo'ladi va ishida ozgincha krizis bo'lganligi sabab ushlanib qolishini aytib, bolasiga qarab turishini so'raydi. Stephanie o'g'li va Nikki'ni uyga olib keladi. Kechki ovqatdan Emily bolasini olib ketmayotganidan xavotirlanib unga telefon qiladi. Telefonni Emily'ni yordamchisi ko'tarib, uni Miami'ga ketganini va bir necha kundan keyin qaytishini aytadi. Oradan 2 kun o'tadi. Stephanie dugonasini eriga telefon qiladi. U Londonda onasiga qarayotgan edi. Onasining ahvoli yaxshi bo'lganligi uchun ertasi kuni yoq birinchi reysda Amerikaga uchib keladi. Stephanie va Sean ozgincha suhbatlashib, vaqt o'tib ketganini bilmay qolishadi va kech tushganligi sabab Sean o'sha uyda tunab qoladi. Ertasi kuni xotinidan xabar yo'qligi sabab ular politsiya chaqirishga qaror qilishadi. Politsiyachilar Shonni gumon qilishayotganda qiz uni yaxshi odam va sevimli er ekanligini aytib, yonini oladi. Ertalab Stephanie sababni bilish uchun dugonasini ishxonasiga yo'l oladi va u yerda xodimga boshliq bilan gaplashmoqchi ekanligini aytadi. O'ziga ortiqcha baho berib yuborgan model boshliq Emily'ni Miami'ga yubormaganligini gapiradi. Bundan tashqari yo'qolganligi haqida xabari yo'qligini ham ta'kidlaydi. Hech narsani hal qila olmagan qiz yashirin tarzda dugonasini kabinasiga kiradi va stol tagida uni rasmiga ko'zi tushadi. Rasmni olgach, uni qidiruvga beradi. Shonda muammolar ko'payib ketayotgani uchun Stephanie Nikki'ga qarab turishga yordam berish maqsadida uni uyiga ko'chib keladi. Erkak uyi toza turgani va dasturxoni bezatilganini ko'rib hayratlanadi. Chunki Emily bunday ishlarni qilmagan. Kutilmaganda ular uyiga detektiv tashrif buyuradi va xotini yo'qolishidan bir kun oldin bir mashinani arendaga olganini gapirib, yo'l harakati kameralari orqali topishi mumkinligini aytadi. So'ngra obunachilaridan biri qizga Michigan shtatidan uzoq bo'lmagan joyda Emily'ga o'xshagan ayolni ko'rganligi haqida xat yozishibdi. Qarabsizki, o'sha joyda kichik bir daryoda jasad topiladi va Emily jasadiga har tomonlama mos keladi. Ekspertlar DNK analizini tekshirib chiqishadi va haqiqatdan Shonning xotini Emily o'lgani tasdiqlanadi. Ayolini yo'qotgan Shon Stephanie'ga boshqacha nazarda qaraydi va o'sha kuni kechki payt quchoqlashadi. Qizda ham anchadan beri bo'lmagani uchun ishtiyoqqa berilib ketadi va
Yangi hayotga kirgan Stephanie uylarini tozalab, boyagi Emily'ni uyatsiz rasmini yo'q qilmoqda. Garderobga kirib, dugonasining kiyimlarini ko'rib, hayratga tushadi va ko'ylaklaridan birini kiyayotganda detektiv kelib qoladi. U shifokorlar yangi ma'lumotlarni topishganini aytadi. Ma'lumotga ko'ra, Emily'ning oyoq-qo'llarida shpirits izlari borligi va narkotik qabul qilgani yozilibdi. Bundan tashqari, Shon sevgilisi yo'qolishidan bir necha kun oldin unga 4 million dollar sug'urta puli to'lagan ekan. Keyin Stephanie tashqarida Shonni boshqa bir qiz bilan ko'rib qoladi. O'sha kuni kechki payt ovqatlanishar ekan, Nikki onasini ko'rgani haqida gapiradi, lekin hech kim bolachaning gapiga ahamiyat bermaydi. So'ngra bolalarni uxlatayotgan paytda Stephanie dugonasiga yo'qolishidan oldin bergan sovg'asini ko'rib vahimaga tushadi. Shon bu hammasi shunchaki bema'nilik deb qizni tinchlantiradi. Shu bilan birga Emily'ni aldoqchi, boy erkaklarni aldab yuradigan va o'z qaynonasini qimmatbaho uzugini o'g'irlab, erini jahli chiqmasligi uchun samolyot tualetida berganini gapiradi. Oradan bir necha vaqt o'tgach, Stephanie uyni butunlay tozalashga qaror qilib, Emily'ni barcha kiyimlarini yig'ishtirib yo'q qiladi. Ammo 1-2 soatdan keyin qiz garderobga qaytib kelganda, o'lgan dugonasining kiyimlari qaytadan paydo bo'lib qolganini ko'radi. Qo'rquvga tushgan qiz ertalab mashinada ketar ekan, Nikki unga konvert beradi. Chalg'igani sabab avariya bo'lib ketishiga oz qoladi. Keyin uyiga borib konvertni ochib qaraganda, Stephanie'ni aloqada bo'lgan o'gay akasini belgilab, tagiga haqoratlab yozibdi. O'sha payt to'satdan dugonasi Emily tomonidan telefon bo'ladi va anchadan beri kuzatayotgani haqida gapirib, yana qanjiq deb haqoratlaydi. Shundan so'ng qiz haqiqatni bilish uchun tergov qilishga tushadi. Dugonasini rasmini tomosha qilayotganda rassom tomonidan qo'yilgan imzoni ko'radi va darhol bolalarini enagaga qoldirib, o'zi Nyu-York shahriga qarab yo'l oladi. Rassomni oldiga kelgan Stephanie undan dugonasi hech qanaqa narkotik vositalar qabul qilmasligini biladi. U shunchaki odamlardan foydalanib, ular puliga yashar ekan. Rassomchi qiz ham uni sevib qolgan bo'lgan va bor boyligini Emily uchun sarflagan. Lekin Emily rassomchidan ham foydalanib, bor yo'g'i yoshligidagi futbolkasini tashlab ketgan. Yangi narsalardan xabar topgan qiz qidirishda davom etadi va dugonasining suratlarini topadi. Suratlarda yozilishicha, uni haqiqiy ismi Hope va Faith ismli egizak singlisi bo'lgan ekan. Stephanie ularni onasining nomerini topadi va telefon qilib o'sha uyga keladi. Qiz Emily'ni onasi bilan tanishadi va undan eri o'lgan kun egizak qizlar tashlab ketishganini biladi. Bu sirlardan xabar topgan qiz o'z kanalida primoy efir qiladi va Emily'ga tegishli ko'p foydali ma'lumotlarni topganini gapiradi. Bu tomonda dugonasi uni kuzatib, yaqin kunlarda barcha sirlari fosh bo'lishini sezadi. O'sha zahoti harakatni boshlaydi va erini oldiga pistolet bilan keladi. Bu juftlik 4 million dollarlik sug'urta pulini olish maqsadida plan qilishgan edi. Biroq planlariga Stephanie xalaqit qilmoqda. Shon uyga qaytib kelganda qiz sug'urtada ishlaydigan xodimga chekib bo'lgan ayol Emily'ning singlisi ekanligini aytadi. Shundan so'ng ikki dugona uchrashishadi. Emily Stephanie'ning bolasi o'gay akasidan ekanligini bilishini gapirayotganda Stephanie ham ko'p sirlarni fosh etganini aytadi. Ma'lum bo'lishicha, opa singillarning otasi qattiq qo'l bo'lgani sabab qizlar uyini yoqib, otasini o'limiga sabab bo'lgan ekan. Jinoyat qilib bo'lishgach, egizaklar ikki tomonga ayrilishgan. Oradan 14 yil o'tgach, alkash bo'lib ketgan singlisi Faith opasi bilan uchrashgan va boyib ketgan Emily'dan 1 million dollar berishini so'ragan. Yo'qsa, hokimiyatga qilgan jinoyatini tan olishini aytib tahdid qilgan. Emily bolasini o'ylab, qamoqqa kirishdan qo'rqqan va uni taklifiga rozi bo'lgan. Biroq Emily puldan qochib, o'z singlisini cho'ktirib o'ldirgan. Ammo dugonasiga o'zini o'zi o'ldirganini aytib, eri Shon sug'urtani firibgarlik yo'li bilan rejalashtirgan deb gapiradi. Stephanie dugonasining gaplariga ishonmayotganda, Emily bir audioni eshittiradi. Shundan so'ng Emily dugonasiga Shonni xiyonatkor ekanligini aytadi va barchasiga Shonni aybdor qilishni taklif beradi. Kechki payt Stephanie Shonni mashinasiga dalillarni solib qo'yadi. Ertasi kuni politsiyachilar uni ishxonasini va uyini tintuv qilishadi. Qiz esa u bilan gaplashishdan bosh tortib, uyiga kiritmaydi.
Shon Emily'ni foydalanayotganini aytib, uni nayrangiga tushmasligini so'raydi. Lekin Stefani uni gapiga quloq solmaydi. Shu vaqtda Emily kluch bilan o'ziga o'zi zarar yetkazadi va politsiya bo'limiga borib, ularga eri tomonidan kaltaklanganini aytadi. Stefani yangiliklarni tomosha qilari ekan, dugonasi tomonidan aldanganini biladi. Garov sifatida vaqtinchalik ozod bo'lgan Shon uyiga keladi va Emily'ni uchratadi. Shu paytda Stefani ham qo'lida qurol bilan hammasiga nuqta qo'yish maqsadida keladi. Ular suhbatlashar ekan, Emily aybiga iqror bo'lishi uchun Stefani Shonni otib o'ldiradi. Lekin Emily bu spektaklga ishonmaydi, chunki eshituvchi moslamalarni topib bo'lgan ekan. Endi ularni hech kim eshitmayotgani uchun Emily Shonni yelkasidan otib yuboradi va aybiga iqror bo'lishdan qo'rqmay, qilgan jinoyatlarini tan oladi. Stefani judayam oson bo'ldi deya dugonasini xafa qiladi. Chunki qiz mini kamera orqali video zapis uyoqda tursin, obunachilariga jonli efirda uzatib berar edi. Qo'rqib ketgan Emily tashqariga qochib chiqadi va Stefaniga o'q uzmoqchi bo'lganda mashina urib yuboradi. So'ngra politsiyachilar yetib kelib, ayolni hibsga olishadi. Oradan 6 oy o'tgach, Stefanini kanali 1 million obunachiga ega bo'ladi. Bizani ham obunachilarimiz hatto 50 mingga yetsa yaxshi bo'lar edi. Taniqli nashriyot kompaniyasi qizga ertalabki nonushta shou boshlovchisi bo'lishga taklif beradi. Bo'sh vaqtida esa shaxsiy detektiv bo'lib ishlaydi. Shon ikkinchi kitobini nashr etibdi va omati kelib, nufuzli bir o'qishga rahbarlik qilmoqda. Emiliyga esa 20 yillik qamoq jazosi hukm qilinibdi. Bundan tashqari Stefani boshqa bir yigit bilan sevishmoqda. Aziz tomoshabinlar, filmga like va podpiska tashlab qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Kinolar olami kanali bo'ldi. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.